Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'g'lim. Ha? Meni mana shu arg'imchoqda uchiring. Xo'p, keling. Amma. Amma. Zulayho, kel. Kel qizim. Zulayho, kel qizim. Nega ketib qoldingiz? Arg'imchoq uchamiz. Amma, nimaga chiqib ketdingiz? Arg'imchoqda uchamiz, kel. Men sizni qidirib yuribman, xavotir oldim. Sizlar uxlayotgandinglar. Meni qornim ochib ketdi. Yuring, o'zim choy beraman, amma. Ha? Hozir. Xo'p. Uzr. Aslida uzrni men so'rashim kerak. Qo'polligim uchun. Ismim Sayid. Tanishganimdan xursandman. Menimcha ismingiz Zulayho, a? Tanishganimdan xursandman. Surayyo. Yuring, ammajon. Amma yura qoling.